Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz 3-sinf sinf o'qish darsligidan Shukrullo Abdullayevning Ilonchaning tug'ilgan kuni ertagini sahna ko'rinishi asosida tayyorladik. Bugun Ilonch har kungiga nisbatan xushchaqchaq edi. Barvaqt turib, ertalabki badantarbiyani boshladi. 2-1-2 Soqdandan sog'lom adam tabriklaymiz! Rahmat do'stlarim, sizlarni ko'rganimdan bal g'oyat shodman. Do'stim, men sen uchun o'rmondagi kitob do'konidan ertaklar olamini alohida tanlab oldim. Uni o'qigach sen ulg'ayib, eng donishmand ilonga aylanasan. Rahmat do'stim, men qiziqarli ertaklarni chindan ham yaxshi ko'raman. Biroq men o'qishni bilmayman-ku. Hech qisi yo'q. Biz senga o'rgatishni o'rganamiz. Rahmat, do'stlarim. Do'stim, mana bu krossovkalar senga. Rahmat, do'stim. Men xuddi bular bilan sport bilan shug'ullanish yanada zavqli. Rahmat do'stim, bu sayobon meni yomg'irdan va qordan, quyosh nurlaridan himoya qiladi. Bu sayobon bilan men yomg'irli kunlarda ham do'stlarim bilan birga kitob o'qishim mumkin. Do'stim, mana bu ko'zoynak senga. Rost taqqach sen haqiqiy ko'zoynakli bo'lib ko'rinasan. Rahmat do'stim, bu ko'zoynaklar nafaqat chiroyli, balki mening ko'zlarimni ham quyoshdan himoya qiladi. Do'stim, mana bu qo'lqoplar senga. Rahmat do'stim, endi men bu qo'lqoplar bilan sovuq qotmayman. Do'stim, mana bu to'r senga. Rahmat turnavor, men bag'oyat shodman. Chunki do'stlarim yonimda. Rahmat do'stim, men bag'oyat shodman. Rahmat do'stim, men bugun bag'oyat shodman. Chunki bugun men sen kabi do'stlarim bilan birgaman. Va bugun sen kabi do'stlarim menga ajoyib va bejirim sovg'alar sovg'a qildi. Mana bu kitobni menga Erkatoy to'tiqush Ruli Ruli sovg'a qildi. Men hali o'qishni bilmayman, ammo do'stlarim menga o'qishni o'rgatasiz, shundaymi? Ha! Mana bu ko'zoynakni esa menga Quyonboy sovg'a qildi. Men bu ko'zoynaklarni taqolmayman, chunki ko'zoynaklarni taqish uchun quloqlar bo'lishi kerak. Men bu ko'zoynaklarni maymunchaga sovg'a qilaman. U daraxtlarga chiqib oladi-da, mening tepadan turib kimlar uzoqdan kimlar kelayotgan bizga aytib turadi. Rahmat do'stim, mana bu oyoq kiyimlarni esa menga Maymunboy sovg'a qildi. Men bularni kiyib mazza qilib sport bilan shug'ullanaman. Mening oyoqlarim yo'q-ku, men bularni kiyolmayman. Shuning uchun ham men bularni Quyonboyga sovg'a qilaman. Quyonboy, bizning sendan umidimiz katta. Sen o'rmonda yugurish bo'yicha chempion bo'lishing kerak. Mana bu qo'lqoplarni esa men Prochkonboyga sovg'a qilaman. Chunki u o'rmonda bizga turli xil mevalarni terib keladi. Va biz uchun shirin-shirin murabbolar tayyorlaydi. Bu murabbolarni tayyorlashda unga mana shunday bejirim va nozik qo'lqoplar kerak bo'ladi. Mana bu soyabonni esa men Olmaxonga sovg'a qilaman. U o'rmonda
cevap verir gelirdi. Önce suya var gerek olurdu çünkü bazıda ormanda yamak veriyor geldi de yamlar uyup yuvarışı mumkun olurdu. Hayal vardır hatta ya bu dünyada. Ama farz digen nerede serhat yok. Şimdi nazar Kırnavalı'nın kavgasıya barçamız bir yerlikte tort yiyemiz. Bana bu sence olmaz. Bana bunu sıkıyor barışık. Rahmat. Bana bunu sıkıracak olacaksın ya. Bana bunu sıkıracak olacaksın ya. Bunu sıkıracak ya. Ilonchaning tug'ilgan kuni ham o'z nihoyasiga yetdi. Lekin bunaqangi chiroyli tug'ilgan kun hali o'rmon jonzotlari ichida biron marta bo'lmagan ekan. Hayvonchalar o'rtoqlarining tug'ilgan kunlarida turli xil chiroyli sovg'alar bilan borib, o'zlari ham uylariga sovg'alar bilan birga qaytibdi. Bu voqea o'rmon jonzotlari ichida tillardan tillarga doston bo'libdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Zilgamas umman ni bar adag, bagudala urman ni bar adag, hatta mavi asman ni bar adag, amma ani tefekkürde serhat yok.